Dada, мороженое ga pul bering. He, ko'chada o'ynayverma, Sulahmanga o'xshab, o'rtog'ing Ahrorga o'xshab bozorga chiqib pul topsang o'lasanmi? Dada, qarang, yangi velosiped oldim. Bitta velosiped olib maqtanyapsanmi endi? Mana o'rtog'ing Ahrorni qara, bozorga chiqib bitta yangi Jiguli olibdi. Sen bitta velosiped oldingmi bozorga chiqib? Tir yo'qar. Yo'q, xavotir olmang aka. Biz muzlatgan go'sht ishlatmaymiz. Shu 500 ta xot-dogni bo'lichkasidan 600 ta gamburgerni bo'lichkasidan berib yuborasiz. Xo'p. Dada, bo'lmasa men ketdim. Yuraver o'sha ikkita xot-dog, to'rtta xot-dog deb. Mani o'rtoqlar hammasi umraga borib keldi. Ahror ota-onasini olib Dubayga olib borib keldi aylantirib. Sanchi qachonda normalniy pul topasan? Biron joyim shu Ahrorga o'xshamadi. Yuraver shu Soloqmanga o'xshab. Ha, bo'pti bor. Boshim og'ridi. Ha, bo'pti, ketdim. Ishlayapsizlarmi? Ya ha, Sherzod, tuzukmisan? Ye, Tillo yaxshimisan? Bugun kechqurun Ahror soyda bo'yida tandir qilib beryapti ekan. O'tarsan-a? Yo'q, ishlarim ko'p o'rtoq, o'zlaring o'tarsizlar. Bitta narsani tushunmayman. Ahror bilan o'rtalingda biron narsa o'tganmi? Nima yomon ko'rasan shu bolani? Yur o'tiraylik. Ha, yo'q, do'stim, Ahrorni yomon ko'rmayman, yaxshi bola. Lekin yoshligimdan beri dadam Ahrorga tenglashtiradi. O'rtog'ingni qara, bozorga chiqib pul topyapti, mashina oldi, sex qurdi, ota-onasini Dubayga borib keldi, zo'r pul topyapti. Sanchi bir ishda eplolmading deb dadam yoshligimdan beri gapirib kelgani uchun u bolaga qandaydir nafratim uyg'onib qolgan. Shuncha harakat qilyapman, lekin Ahrorga o'xshab pul topolmayapman-da. He, o'rta ajoyibsan-da. Denov Center'da o'zbek ulanishni ochding, mana klientlar ham ancha o'rganib qoldi. Eng asosiysi hech kimdan qarzing yo'qmi? Ha, Allohga shukr, hech kimdan qarzim yo'q. Mana shu qarzing yo'qligi sani baxting. Ahror bilasanmi, qancha odamlardan qarzi bor. Katta kreditlari bor. U bola bilan o'tirsang halovati yo'q. Dadang ham kelib shu bola bilan tenglashtirishadimi? Ha, yo'q, bilmas ekanman. Sherzod, hammani peshonasiga yozilgan taqdiri bor. Kimgadir ko'p beriladi, kimgadir kam. Bunaqa siqilaverma.